Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aktrisa Feruza Normatova bugundan hijobga kirganini ma'lum qildi. Alloh nasib etib, bugundan ro'molim boshimga yetib keldi. Alhamdulillah. Mendek bir ojiz bandaga Allohning farzini bajarishga bugundan nasib etdi. Endi men ham opam va singillarim qatoridaman. Men san'atni butunlay tark etganim yo'q. Qisman tark etdim xolos. Yaxshi kunlaringizda doim xizmatingizda bo'lishlik nasib etsin inshaalloh. Bilib yoki bilmay dilingizni og'ritgan bo'lsam, Alloh uchun meni kechiring deydi Feruza Normatova.